Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz, xudo xohlasa, ijodlarni boshladik. Uzoq tanaffusdan so'ng yana arab tili bo'yicha o'z faoliyatimizni davom ettiramiz. Marhamat, ko'rib bahramand bo'linglar, suhbat o'tkazamiz. حالك، حالك, sening ahvoling, ahvoling. ك sening, ك sening. Agar qiz bolaga aytmoqchi bo'lsangiz, كِ deysiz. كيف حالك masalan. Sening ahvoling qanday? حاله، حاله, uning ahvoli. هو uning degan. حالي mening ahvolim. حالي ahvolim. Ya'ni حالي hol ahvol degan. أنت، أنت sen, o'g'il bola. Agar qiz bolaga aytmoqchi bo'lsangiz, أنتِ deysiz. أنت. كيف حالك؟ بحالي الحمد لله. Agar sizga video ozgina bo'lsa ham manfaat keltirgan bo'lsa, biz o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.